فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Kızı voyaga yetken otalarını uylantıradigan masalalardan ham biri bu kızımı kimga beraman? Kızımga her yerden sovchilar kelyapti. Qishloqdan keladi, boy insonlardan keladi. Qo'lida uncha boyligi yo'q-u, sharoiti yaxshi emas-u, lekin dindor, ahli ilmlardan keladi. Qizimni kimga beray degan otalarda o'ziga yarasha g'am bo'ladi. Bunga qanday qarashimiz kerak? Ha, bu haqida Hasan ibn Ali roziyallohu anhumoga ham savol berilgan ekan. Bir kishi kelib, Hasan ibn Ali roziyallohu anhumodan so'ragan ekan. Innali bintan faman tara an uzawijaha. Mening qizim bor. Kimga turmushga berishimni maslahat berasiz deganda, u zot aytdilar: "Zawwijaha liman yattaqillah." فَإِنْ أَحَبَّهَا أَكْرَمَهَا وَإِنْ أَبْغَضَهَا لَمْ يَظْلِمْهَا Hasan ibn Ali raziyallahu anhu aytdilar, qizingizni Allohdan qo'rqadigan taqvo sohibiga bering. Agarda u qizingizni yaxshi ko'rsa, suysa, boshida ko'tarib yuradi, uni izzat qiladi, ikrom qiladi. Agarda mabodo ko'ngli tushmagan bo'lsa ham, agarda yoqtirmasa ham, lam yavlimha, qizingizga zulm qilmaydi dedilar. Mana shu me'yor, mana shu tarozi. Qizi voyaga yetgan erkaklarni qarashi kerak bo'lgan eng birinchi nuqta kuyovni diyonati, namozxon ekanligi, besh mahal namozidan masjidga qatnashi, taqvo qilishi, qanchalar Allohdan qo'rqadi, mana shu jihatiga e'tibor berishi lozim bo'ladi. Shunda qizi inshaalloh baxtli bo'ladi. Har bir qizi voyaga yetganlarni Alloh taolo baxtini bergan bo'lsin.